Hozirgi kunda oliygohlarga kirish uchun ingliz tili fanidan Sefer Multilevel yoki IELTS sertifikati talab qilinmoqda. Lekin ko'pchiligimiz aynan qaysi sertifikatni tanlashni, ularning o'rtasidagi farqni va qaysi biri biz uchun qulayligini bilishda qiynalyapmiz. Ushbu video lavha shular haqida bo'ladi. Sizga solishtirish oson bo'lishi uchun bir necha kriteriyalarda tahlil qilamiz. Demak, taqdim etadigan kriteriyalar quyidagicha. Qiyinchilik darajasi, narx, imkoniyat. Qiyinchilik darajasiga kelsak, Sefer testi IELTS'ga qaraganda ancha oson kechadi. Sababi, reading qismida matnlarning yarmidan ko'pi oson tuzilgan, IELTS'da esa matnlarning hammasi maqola va jurnallardan olingan va bu hammaga ham oson kelavermaydi. Listening qismida Seferning qulayligi yaqqol. Chunki har bir savol 2 marotaba eshitiriladi, IELTS'da esa faqat 1 marta. Savollarning qiyinchiligi ikkalasida ham bir xil desa ham bo'laveradi. Writing qismlari deyarli o'xshash, faqat Seferda birinchi qismda rasmiy xat yozish bo'lsa, IELTS'da turli xil diagrammalarni tasvirlash kerak bo'ladi. Xat yozishni o'rganish ancha osonroq diagrammalarga qaraganda, chunki murakkab gaplarni ishlatish shart emas va bir necha ilova yoki shablon yodlab olinsa kifoya. Speaking qismi esa IELTS'niki bilan deyarli bir xil, faqat farqi IELTS'da imtihon oluvchilar chet elliklar bo'lsa, Seferda esa o'zimiznikilar. Demak, xulosa qilib aytganda, qiyinchilik borasida Sefer IELTS'ga nisbatan ancha oson kechadi. Narxiga kelsak, bunda ham Sefer eng yaxshi tanlov, chunki siz deyarli 7 barobar pul tejaysiz. Hozirgi vaqtda narxlar Sefer uchun 300 ming atrofida bo'lsa, IELTS'ga esa 2 million atrofida. Imkoniyatga kelsak, IELTS'ga yuqori daraja bermay ilojimiz yo'q. Chunki IELTS bilan siz oliygohlarga kirish imkoniyatingizni ancha kengaytirgan bo'lasiz. IELTS siz nafaqat o'zimizning, balki dunyoning deyarli barcha rivojlangan mamlakatlarda o'qish imkoniyatiga ega bo'lishingiz mumkin. Xulosa shuki, agar bilimingiz yetishga shubha qilsangiz, faqat o'zimizning oliygohlarda o'qish niyatida bo'lsangiz, Sefer eng yaxshi tanlov. Sababi ham arzon, ham oson. Lekin boshqa fanlardan tayyorgarlik sust, ammo karvoningiz ko'proq xarajatni ko'tara olsa, unda albatta IELTS'ni tanlashda boshqa iloji yo'q. Sababi chet el universitetlarining ko'pchiligi IELTS sertifikatini o'zi bilangina ham o'qishga qabul qilishadi. Ushbu videomiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang hamda kanalimizga obuna bo'ling yoki qo'ng'iroqchani bossangiz, yangi video namoyish etilsa, albatta sizga xabar qilinadi.